Qarang, nima uchun insonlar natijaga erisha olmaydi? İşte natijaga erisha olmaydi. Yoki bir ishdan ikkinchisiga ko'chib o'taveradi. Sababi nimada? Ularning psixologiyasi aslida qanaqa? Va ular nima uchun umrini oxirigacha natijaga erisha olmaydi? Siz shunaqa insonni ko'rgansiz, 70 yoshga kirgan aytadiki, "Men dedi, umrim davomida mana shu ishda dedi, o'sha 50 yil ishlaganman dedi. 40 yil ishlaganman" deb shundan faxrlanadi. Lekin hayotini tahlil qilib ko'rgan vaqtingizda hech narsaga erisha olmagan bo'ladi. Yoki ko'rishingiz mumkin, "Men hayotda juda ham ko'p narsani ko'rdim, juda ham ko'p joylarni ko'rdim, juda ham ko'p yangi xulosalarni oldim, dunyo qarashim keng" deb aytadida, hayotiga qaragan vaqtingizda ma'lum bir yetishmovchiliklar bo'ladi. Moddiy tomondan yetishmovchilik bo'ladi, qanaqadir muammolari bo'lishi mumkin, lekin bir sohada umuman natijaga erisha olmaydi. Nima deb o'ylaysiz, buning sababi nimada? Nima uchun natijaga erisha olmaydi? Statistik ma'lumotlarga qaraganda, ayni vaqtda 20 yoshdan to 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar orasida ularda psixologiyasi shunaqa ekanki, ma'lum bir kasbdan unisiga, bunisiga ko'chib o'taveradi va ular o'zlariga nima kerak ekanliklarini bilmaskanlar. Sabab nimada? Ularda birinchi omil sabab shuki, shoshqaloqlik. Ya'ni agar siz ma'lum bir ishni boshladingiz, biznesni boshlagan vaqtingizda shoshqaloqlik sizda bo'ladi. Ya'ni siz tasavvur qiling, natijani xohlaysiz. Bir oyda natija olishni istaysizda, ammo natijani ola olmadingiz bir oyda. Shoshqaloqlik. Siz biznesingizda daromad ko'rishni, masalan uchun 2 oyda siz misol uchun 10 ming dollar daromad ko'rishni xohlaysiz, lekin daromad ola olmadingiz. Va buni endi shaxsiy hayotga ko'chiramiz. Siz baxtli bo'lishni xohlaysiz. Sizga zo'r munosabatda bo'lishlarini istaysiz. Ammo siz turmushga chiqqan vaqtingizda sizga butunlay aksi munosabat bo'ldi. Siz istagan munosabatni ola olmadingiz. Xo'p, bunda sizning holatingiz qanaqa bo'ladi? Ruhiy holatingizda o'zgarish bo'ladi. Nima sababdan o'zgarish bo'ldi? Shoshqaloqlik. Ya'ni siz natijani juda tez olishni xohlaysiz. Natijani tez olishni xohladingizmi? Ongingiz o'sha istagan lazzatni ola olmadimi? Xohlaysizmi, yo'qmi? Sizda ishtiyoq so'nadi. Demak, birinchi xato shundaki, shoshqaloqlik. Ikkinchisi ishonuvchan. Aytadiki, "Mana do'stim, hozir mana bu ish emas, mana bu ish zo'r" degan vaqtda shu ishga boradi. O'sha yana bir holat borki, 12 yoshgacha bo'lgan o'g'il bolalar orasida eng ko'p kasb egasi bo'lishni istayotganlar qaysilar bilasizmi? Prokurorlar, ichki ishlar, aytdim, "Men militsiya bo'laman" dedi, "Men prokuror bo'laman" dedi, "Men sudya, men advokat bo'laman" dedi. Nima uchun? Chunki oilada bo'layotgan munosabatlar, ya'ni ularda ishonchlariga shu ta'sir qiladi. Demak, "Men prokuror bo'layotgan bo'lsam, men advokat bo'layotgan bo'lsam, hamma meni hurmat qiladi, hamma meni yaxshi ko'radigan tushuncha paydo bo'ladi." Bu ma'lum bir yoshga o'tganidan so'ng bizda tanlov qilishda qiyinchiliklar turadi. Biz ma'lum bir kasbni egallayotgan vaqtingizda, siz ma'lum bir kasbni egallayotgan vaqtingizda nimani kutasiz? Eng zo'r kasbni egallashni xohlaysiz. Va o'rganish natijasida shu narsa aniq bo'ladiki, har bir inson o'zidan kelib chiqib turib sizga maslahat beradi. Kimdir aytadi, "Shifokorlik zo'r" dedi. Kimdir aytadi, yoki "Yurist bo'lish zo'r" dedi. Kimdir aytadi, "Hisobchi bo'lish zo'r" dedi. Va siz aynan o'zingizni, qiziqishlaringizni inobatga olmagan holatda ishonch bilan o'sha ishga kirishasiz. Ishonuvchanlik. Bu ikkinchi qilayotgan xatomiz ekan. Ishonuvchanlik. Uchinchi xato nimada? Shaxsiy fikrga ega bo'lmaslik. Kimlarda shaxsiy fikr bo'lmaydi, bilasizmi? Kimda shaxsiy fikr bo'lmaydi? Yoshligida har doim u uchun qarorlar qabul qilingan insonda. Bu birinchisi. Siz uchun har doim kimdir qaror qabul qilaveradi. Siz nima yeyishingizni, nima kiyishingizni har doim qaror qabul qiladi. Ikkinchisi, atrofdagilarni gaplariga ta'sirlangan insonlarda bo'ladi. Tasavvur qiling, sizda do'stingiz aytadiki, "Senga mana bu kiyim yarashmabdi. Sen mana bunaqa kiyim kiyishing kerak" dedi. Va sizda shaxsiy fikr bo'lmaganligi uchun ham, sizga nima kerakligini bilmaganligingiz uchun ham, o'zingizga nisbatan ishonch yo'qligi uchun ham siz uning fikrini nima qilasiz? Qabul qilasiz. Ko'rdingizmi? Ya'ni shaxsiy fikr yo'q. Siz endi qarang, nima uchun shaxsiy fikr yo'q sizda? Chunki siz tanqiddan qo'rqasiz.
xato qilib qo'yishdan qo'rqasiz. Agar hozir kiygan kiyimim o'zimga atrofdagilarga yoqmasa-chi? Sizni eng yaxshi ko'radigan kiyimingiz bu. Yaxshi ko'rasiz bu kiyimni. Ammo siz atrofdagilarni gapini inobatga olib turib nima qilasiz? Qo'rqasiz. Ey, senga bu kiyim yarashmabdi, senga oq ko'ylak yoki senga qora kiyim umuman yarashmabdi deb aytadi. Endi sizga savol. O inson siz haqingizda kiyimingiz sizga yarashgan, yarashmaganlik xulosasini qayerdan olib chiqardi? O'zidan, o'zini fikrlashidan va o'zini dunyo qarashidan kelib chiqib xulosa chiqardi. Eng yomoni shunda bo'ladiki, siz o'zingizga yarashib turgan kiyimni kimnidir fikri bilan almashtirasizda, eng qizig'i shundaki, ikkinchi insondan tanqid eshitasiz. Ehtimol bo'lsa otangiz yoki onangiz bo'lishlari mumkin. Qizim, bizni mentalitetga bu to'g'ri kelmaydi, bizni ma'naviyatimizga to'g'ri kelmaydi, bizni oilamizga to'g'ri kelmaydi bu kiyim kiyishin dedi. Ko'rdingiz-a? Va sizda yana ikkilanish paydo bo'ladi. Jahlingiz chiqadi. Kimga ishonish kerak o'zi? Kim to'g'ri gapiribdi? Balki hamma mana aldayotgan bo'lishi mumkin dedi. Eng qizig'i shundaki, siz bamisoli koptok bo'lasiz. Istagan inson istagan joyiga tepaveradi. Buni sababi shaxsiy fikr yo'qligi. Keyingisi nima? O'ylamay ish qiladigan insonlar. O'ylamay ish qiladigan. Ma'lum bir ishni bajarayotgan vaqtingizda siz uni taroziga qo'yib ko'rmaysiz. Tasavvur qiling, asosan o'g'il bolalarda bo'ladi bu. Ya'ni 25 yoshdan to 35 yoshgacha bo'lgan, 30 yoshgacha deb olaylik, 30 yoshgacha bo'lgan yigitlarning orasida boy bo'lishga bo'lgan, ko'p pul topishga bo'lgan qiziqish juda ham kuchli. Tushunyapsizmi? Juda kuchli bo'lar ekan. 20 yoshdan to 30 yoshgacha deyishimiz mumkin. Va ular tez boy bo'lishni xohlaganliklari uchun ham qaraydi. Kimni daromadi zo'r bo'layotgan bo'lsa, shu ishni qilib ko'radi. Ko'rdingiz-a? Savdo sohasida daromad zo'rmi? Shu savdo sohasiga kirishadi. Mebel ishlab chiqarishda daromad zo'rmi? Mebel ishlab chiqaradi. Ko'ryapsizmi? Yoki olib sotarlikda daromad zo'rmi? Olib sotarlikda qiladi. Natijada nima bo'ladi? Nima deb o'ylaysiz? Natijada siz bankrot bo'lasiz. Nima uchun? Siz uni hisob kitobini olmasdan turib ishga kirishasiz. Tasavvur qiling, ma'lum bir yukni kimdir olishi mumkin 10 dollardan, siz olishingiz mumkin, u endi optim olishi mumkin. Katta hajmda olishi mumkin 10 dollardan, siz olasiz 12 dollardan. U o'sha katta hajmda olganligi uchun 11,5 dollardan sotadi. Siz esa 12,5 va 13 dollardan sotishga majbur bo'lasiz. Natijada bu bankrotlikka olib keladi. Ya'ni hisob kitob qilinmagan holatda bo'ladi. Hisob kitob qilinmaydi. Ya'ni ma'lum bir ishni qilayotgan vaqtida o'sha insonlarga bu kerakmi yoki yo'qmi degan tushuncha bo'lmaydi. Yoki bo'lishi mumkin yana bitta eng katta xato bo'ladiki, o'ylanmay qilingan ish bu savdo shoxobchasini oldidan yana bitta savdo shoxobchasini ochib qo'yadi. Lekin bu savdo shoxobchasi insonlarni ishonchiga kirgan va insonlarning ishonchiga kirganligini inobatga olmasdan turib bu ham ishni boshladi. Va bu shoshqaloqlik. Va eng yomoni shundaki, agarda siz o'z qiziqishlaringizni bilmasangiz, o'zingiz qaysi sohadan lazzat olishni bilmasangiz va o'zingiz qiziqmagan soha bilan sohada faoliyat yuritsangiz, siz natijaga erisha olmaysiz. Har bir inson ertalab uyqudan uyg'ongan vaqti xuddi oynaga qarab turib o'zingizni tuzatganingizdek, siz o'zingizga xuddi oynada o'zingizni ko'rgandek o'zingizni ko'rishingiz kerak. Ya'ni o'zingizga savol berishingiz kerak. Men o'sha qizlar bo'layotgan bo'lsa, tikuvchilik bo'layotgan bo'lsa, tikuvchilik qilish meni o'zimga yoqadimi? Shifokor bo'lishni istaysiz. Sizga shifokorlik lazzat bag'ishlaydimi? Yoki siz o'sha sartaroshlik bilan shug'ullanasiz. Sizga sartaroshlik qilish sizga yoqadimi? Siz haydovchisiz. Mashina haydash sizga yoqadimi? Birinchisi o'zingizni qobiliyatlaringizni va qiziqishlaringizni inobatga olishingiz kerak. Va buni inobatga olganingizdan so'ng sizda rivojlanish bo'ladi. Demak, umumiy xulosa qilib aytayotgan vaqtimizda biz natijaga nima uchun erisha olmaymiz? Shoshqaloqlik, tez natijaga erishishni istaganligimiz uchun. Natijani qo'yib yuboring. Siz faqat sabablarni qiling. Natijani ko'p tez olishni istagan inson ruhiy bosimga uchraydi. Buni bemor misolda tasavvur qiling. Bemor
bemor boradi shifokorga, aytadi, shifokor aytadiki, mana sizga 10 kurs lichen yozib berdim, davolash yozib berdim 10 kunlik va shu davolashni olganingizdan so'ng biz siz bilan ikkinchi bosqichga o'tamiz dedi. To'g'rimi? Bu bemor nima qiladi? Bemor 5 kun yoki 1 hafta o'sha dorilarni oladi-da, "Yo, men tuzalmadim, natija bo'lgani yo'q" dedi-da, boshqa shifokor izlashga harakat qiladi. Va natijani hech qachon ola olmaydi. Nima uchun? Shoshqaloqlik. Nimaga nisbatan shoshqaloqlik? Tez tuzalishga nisbatan shoshqaloqlik. Demak, ikkinchi xatoimiz nima ekan? Ishonuvchan. Ya'ni kimdir nimadir tavsiya berganda, maslahat berganda ko'r-ko'rona ishonib turib shu ishni qilishlik. Bu narsadan qoching. Bu narsa xatoga olib boradi. Siz uni o'rganishingiz kerak. Bu haqiqatdan ham bizga foydalimi? Menga foyda keltiradimi? Agar sizga foyda keltirsa, siz keyin buni bajarishingiz mumkin. Keyingisi nima ekan? Shaxsiy fikrga ega bo'lmaslik, o'ylamay ish qilish va o'zini bilmaslik. Bularda ichida eng xavflisi shuki, inson o'zini bilmasligi. O'zidan bilmaslik nima? Bu xuddiki robot kabi ishlashi mumkin. O'zini his qila olmaydi. Tanasi og'riganligiga e'tibor bermaydi. Tanasi kasal bo'lganligiga e'tibor bermaydi. Dam olish kerak degan tushunchaga umuman qaramaydi. Chunki u ishlashi kerak. Umrini oxirigacha ishlashi kerak. Va shuning uchun u yaraldi. U yashash uchun yaralmadi, u ishlash uchun yaralgan. Nima uchun? Chunki o'ziga nima kerakligini bilmagan insonlar. Ya'ni keyingi darslarimizga biz yana bir narsa to'xtalib o'tamizki, qaysi inson o'zini ishga bag'ishlaydi va nima uchun bag'ishlaydi? Ularning psixologiyasi qanaqa? Buni ham ko'rib chiqamiz. Kelishdik-a? Zo'r.